Manzarani qaranglar, qanaqa chiroyli. Daraxtlar. Yevropa, Litva, Kaunas. Hamma yoq daraxtlar yap-yashil. Lekin havosi juda ham zo'r ekan bu yerlar. Allergiyasi borlar uchun juda zo'r shahar. Kasal bo'lmaysizlar. Chunki chang yo'q bu yerda, top-toza. Как раз manbob shahar ekanda. Chang allergiyam bor mani. Havoni qaranglar, mana Yevropada judayam toza havo, уже daraxtlar hali ham mana to'kilmagan, yap-yashil.